Milliard tavus, nima bo'lyapti o'zi? Pullarni bosyapsizmi? Milliard tavusdan pullarni bosib, Dubaylardan dachalar qurib oling, jigar Shahbozboy. Omadingiz bersin, jigarim. Omad. Qolmadi. Seni hamma tugadi deb biladi, oxirida tugadi deb qo'y. Mana ukam kelgan ekan, mana tugadi deb. Misha aka, bu 91-yil ekan, aka. Siz adashib 86 mi, 85 mi deyapsiz. Oshna qilyapsiz. Oshna qo'yapsiz. Bu 91 ekan. Yaxshimisizlar, gruppa? Eshitdinglarmi? Misha aka, 91 Shoptolidan sous qilishyapti ekan Pirashkaga. Tugab. Ha, tugadi ukam ham, mana kechasi ham tinmaydigan. Shular, shunday 9 yil uxlamaymiz deb qo'ying, bo'ldi. Men aytib qo'ysam bo'lmaydimi? 9 iymi nima edi? Arzon va sifatli. Buniki pulli ekan. 9 iymi, Bmi uxlamayapti Omadjon mana bugungi dasturlarda. Aytadi. Uy, ana nima bo'ldi? Bloger bo'lib ketdi.